Alisher Odilov. Olimpik vakillari navbatdagi hujumni tashkil etishga intilishyapti. Masalan, markazga qadar keldi. Boyev asosiy tarkibda maydonga tushdi. Jalilov. Bundan avvalgi ikkinchi turda bo'lib o'tgan o'yinning eng yaxshi futbolchisi bo'lgan edi. O'sha Akpeta bilan bahsda. E'tibor bering, yaxshi dribling mana maydonda bu zona o'tmoqda. Said Azamat. Hakamlar hech qanday. Lekin bu kurashda yengib chiqmadi Zabihullo. O'q salandi lekin bu yerda Odilov bo'lishi shart edi. Yaxshi, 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 y
Salavio, ya o'tdi. Sayta Zanat, o'q Sayta Zanatdan chiroy. Albatta mayda paslar va yana barcha o'tkazdi. Yo'qolgan paslar yana buni o'tdi. Sayta Zanat o'tkazdi to'pni. Shunday ham bo'ldi, lekin to'p kutilgan trajektoriyani olmadi. Yaxshi. Sayta Zanat. Yo'q, ha xuddi shunday pas bor, qanot. Ah, bizku so'ragan o'sha tezlik, lekin bu safar Mamasidiqovga qo'shadi u. Ha. Yo'q, ungacha ish yetib borgani yo'q. Olimpik futbolchi, oh, chiroyli harakat. Qoya bor kurash taklif etishga tezlik bobidami? Yakka kurash farqi yo'q. Mirzohid tayyor asosiysa. Oh, chiroyli harakat Mirzohid. Bitta master klass ko'rsatdi ukalariga hozir. Yo'q, yo'q, yo'q. Muxtor tugallab oldi. Qarama qarshi taraf hujumga to'p yetkazib berildi bu vaziyatda. Abu Bakr Rizofovga Aliyev to'pni tutib olish mumkinligi. Qarama futbolchilarni qarang. Ikkita raqib futbolchi o'rtasida bo'y pastini futbolchi qanday tarzda to'pni olib o'g'irlab ketyapti. Yordam kerak. Yo'q, qarshi qo'r g'alaba qozondi. Yusufga qaror qildi uchrashuv hakami. Olimpik safida Ruslanbek Jiyanov. Qanday harakat qildi u hujumda?